Kimsan? Sen kimsan o'zi? Men sendan kattaman, iflos, qo'yinglar. Ey, voy jallat! Nimaga meni? Men. Otlar, Bu meniki. Biz qayerga to'g'ri bo'ladi? Yo'qol bu yerdan. Men uni 400 ishlab, keyin sotib olaman, bermay qilchimda. Ay, mana teng bor. Iflos yana narsa yo'q. Yo'q. Aras. Ber. Bergin. Meniki ber. Hayda berdim. Ber. Yana to'rtta bor. Voy, O'zi bitta borda. Ber. Ikkita de. Yo'q, qayerdan o'qasan sen? Ber. Dami tur. Da, avval ish so'raysanmi? Ish kerak bo'lsam yo'q qo'yaversan. Qayoqqasan o'zing? Yo'q. Yo'q. Yo'q ne? Yo'q. Meni ichirdi suv. Suv bor, suv bor. Yo, maraz. Iflos bu yoqqa kel. Men narsamni yo'qladingmi sen? Sen qiliching yo'q, kambag'alsan. Bu yoqqa kel, iflos. Meni qilichim qaytarib ber. Sen qiliching emas u. Meni qilichim. Tushundingmi? Meni ushlarsang kel. Menga kerak emas sen. Qilichim qaytar. Iflosmansan bu. Ay, qilichimni qaytarib ber, o'zing to'xta mendan beraman. Ne farqi? O'zingga qolsin. Ber meni qilichimda. Chunki sen meni o'g'lan, menga bitta shu qo'ydi. Yo'q, u meniki. Uchib olgan qilich ke. Ke davay. Men taxmin qilaman, uchib olgan qilich shu. Ey, voy. Yarimta jon. Yarimta jon. Hmm. Hozir bitta kamon olaylik-da. Demak, qani u iflos? Voy tali! Voy tali, iflos o'zi narsamni o'g'irlayapsan sen? Yanami sen? Iflos, men mohirman, tushundingmi iflos? Sen beraman. Ishga Stop bo'ladi. Aka, meni narsamni qaytarib. E bola qaytdik, mana iflos kambag'al aylanib yuribdi yo'limga. Ibi? Endi mana shu bo'yni o'g'irlaymiz. E. Men Ema, qilichimni kambag'al. qaytarib Kambag'al, bu yoqqa kel. Nima? Bu yoqqa kel. Ish qilamiz, ish qilasan. Bo'pti, olmos berasan. Qilichimni qaytarib o'zi olaman dedim-ku, mana o'zingga-ku iflos qaytarib berdim-ku. O'zi uraman o'ylasan. Tez, tez. Yo'qol bu yerdan. Nima? Nima qanday? Sandiqni ochmayapsanmi? Yo'q. Yo'q, ol bu yerdan. Tashqariga borda menga daraxt olib kel. Neyse. Bir stak. Bo'pti. Bir stak. Bo'pti, davay. Bolta ber. Bolta yo'q. Bolta bo'lmasa men chopaman. Mayli, hozir beraman, to'xta, qisibdi. Teginma bu yoqqa kel. Men tortaman. Oldimga kel. Mestak tortsa saklayman. Biz Hey, hey, jonim, jonim. Jonim. E, Endi menga bironta go'sht beringlar. Qisib tur. Bo'lmasam o'zi ber. Bo'lmasam o'g'irlamaydi. E. O'zi oldimdan ketsang. Bu yoqqa. Nima bor? Olmayapsan eshitmasan? Nomad. Olmadim, olmadim. Yarimta jon. E, qilishingda olmadim, mayli. Keyin tashlab Yarimta jon deb turibman-ku. Men qayerdan bilay-da. Qilichingni o'zi olishim kerak edi. E. Oldingmi? Bo'ldingmi? Hmm. Menga bolta yo'q. Ke, bu yoqqa ke, bu yoqqa ke, ma. O'zimni zo'r boltamni beraman senga, yigit turg'un ekan. Ha. Satib bitta. Bor yo'q tez. Keyin qaytarib berasan. Satib bittagina ani sehr bor ekan. Sattu, e. Ye, ha, shuncha da. Men ketdim. U nima? Tepa qo'rqqan. Nima? Yeah, baby. Ko'rdingmi? Mashiga o'tiraman bola. Ketdim. He, bir qani bir ikkita tashlagan kelyapti. Bu mana necha kun o'tgani? 21 kun o'tdi atiga. Ha, mayli. Biz o'zi bugun bo'lib birdaniga o'lmabsan-da. Nima bo'ldi? E. Bolalar o'zi vijvani olmoqchi edim. Qarasam, mana shu vijvani olmoqchi edim. Ana men mana shu kiyimlarim bilan Olmos bilan o'zim olmoqchi edim hozir mana shu kiyimlarim. Keyin qarasam kambag'al kelgan ekan. Qayerda endi u do'stinka? Hozir topayinda. Men to'nka emasman. E? Ana men qo'ygan, qurgan ana u mayoq. Nazaritdan. Nazari. E, pashali. E, men qo'y jonni yuvataki. Mana kay meniki. Yo'q. Nazari. Nazarit emas. Nasha deyman. Voy, men kirolmayapman yo'q ichiga. E, kirolmas ekanman men. Nimadir qilib qo'ygan, kirolmayapman. Baba, daraxtmi, taxtami? Pishqas. Ke, uy tozalab chiq. Bu nechta topding? Hozircha 37. O'zingga shuki. Uyingda bir narsa qilib, uyingni taxta qilib menga yoqmayapti. 50 ta qilib ol. O'zi 44 ta. Voy, bala, to'rt ber, nima uchun to'rt ko'p? O, bala, what the fuck? Sen zombi go'shti bo'lmasang, ipla. Menda bor. Kimda yo'q? Menda bor. Ha, mayli deymiz. Nima qilamiz? Boyama kebaqa o'zingga shu taxtalar. Yapti. Uyim tozalab bo'ldi. Senga bitta kelsang narsa beraman. Bitta olmos emas u, bitta olmos emas. Qayoqqa olmos bo'lib turar ekan? Oshni senga bo'lsam. Menga kirka yo'q. Bo'lsam bilmayman. Ber. Qayerdasan? Kelgansanmi? Uydan narsalarni yo'qladingmi? Mana. Hey, mana. Hoy, chelakni menga ko'rsat. Endi ko'rsat menga. Mana. Simam yo'q. Bo'ldi, bor. Bor, o'ylayapman. Men nima qilay? Bo'ldi, bu yoqqa kel, men qarab turaman. Menga ovqat kerak. Ovqat? Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Hozir beraman ovqat senga. Nima ovqat berayin senga, bo'ldi, topdim. Tegmayapsanmi shu bolaga? Agar tegarkan bo'lgin. Ey, faqat ur. Yo'q. Yo, urmayman, bu yoqqa kel. Ovqat beraman, ovqatim bor, Ye. Ma. Bilmayman. Ye, yeyishingni qara, meni. Tuziga. Davay, tasha menga. Tasha topordi. Stop bo'ladi. Deyapmiz. Bo'l, bo'l. Bolalar, mana men pot topordi berdi, biz bu yoqqa kel, pulingni beraman yoki o'zimga bor. Endi. Toporing menga. Toporing menga. Puling menga endi, bermayman. Voy, maraz, qara nima? Eshakni qayoqqasan? Voy, dey, nima bo'ldi o'zi? Nima bo'lganini tushunmadim men. Karochi, bolalar, nima qilamiz? Ovqatni berdimmi? Ovqatni oldingmi? Nima, bu yoqqa kel, pulingni beraymi, bermaymi? Stop. Bu gapirmang deb turibsiz. Shuncha dedim. Nima ishingiz bor sizda? To'g'ri chiqib ketaylik.